Xomadami? Okey. Tez mashina komplet qil. Bo'ldi, hozir. Sen ham shu yerdamisan? Ha, shu yerdaman. Sen bunisiga qil. Hozirmi? Tez. 15 minut vaqt ikkalangi. Bo'llaring, shoshil tez. Forma talash qiyin bo'lmayaptimi? Nima tanlading? Butsi qo'limga olganimda Argentinani tanlab bo'ldim. Bo'ldi, print testdan chiqmasin, print qilgan. Sador. Sen shu yerdamisan? Sen nima tanlading? Ha, mana tanlab bo'ldimi? Print testdan chiqmasin. Davay, boshlaring, tez. Ketdi, printga. Messi jahon chempioni. Palmer. Bular qattiq olib ketdi, 15 minutdan o'tib ketdi-yu. Bo'laqonlaring hamma kutib qoldi. Bo'ldi, yo'q, hali 15 minutdan o'tib ketmadi-yu. Yarim soat bo'ldi uka. Sendan boshlaymiz unda. Necha bo'ldi forma? 90 ming so'm forma, print 50 ming so'm. Messi. 40 mingga aylandi. Shorti bilan komplektda. Short bilan komplet. Getri qancha? Gedri 35 ming so'm. Butsi 350 ming. Qancha Yengisi bugun kelgani. Vau, yangi kelgani 350 ming chiqdimi? Общий komplekt qanchaga tushdi? 525 ming tushdi. 525 mingga shuni olgan bo'lamidinglar yoki sanikichi? Mani formam 100 ming so'm, print patchlari bilan 190 ming so'm bo'ldi. Bu Xitoydan tayyor kelgan nomer, patchlar xuddi shunaqa barxitning. Shorti bilan komplekt forma, Getri nechi pul? 35 ming so'm, sarikanoshkam 350 ming so'm. Yangi kelgani. Bu ham narx tushdi, oldin 400 mingdi-yu. Общий komplekt qanchaga tushdi? 575 ming bo'ldi. 575 mingga Nike komplekt olgan bo'lamidinglar yoki 525 mingga Adidas Messi komplektmi? Qaysi biri yoqqan bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringlar, bitta laykini ayamizlar. Hammaga rahmat.